Salomatmisizlar, azizlar? Bedana. Bedana maketi ajoyib sovg'abop. 70-80-yillarning ishi. Bedana ishqibozlari uchun juda sovg'abop narsa. Ajoyib. Ha, qaranglar. Akvariumga juda chiroyli qilingan ekan. Bedanalar 3D turibdi. Ha, ajoyib. Ajoyib akvariumda qilingan. Sovg'abop ekan. Yaqinroqdan ko'raylikchi. Juda o'xshatibdi. Hammasi 3D turibdi. Bedanalar. Antikvar pavilyonda turibdi. Bemalol kelaverasizlar. Juda sovg'abop narsa ekan.